안녕하세요 여러분. 우리 조급을 완벽하게 끝나고 중급에 도착합니다. 이제 뉴잭에서 더 복잡하고 흥미로운 것들을 배우기 시작합니다. 자, 재미있는 수업을 배울 준비가 되셨습니까? 그럼 빨리 시작하겠습니다. 자, 여러분, 이것들을 보지 않아도 됩니다. 왜냐하면 중요한 것이 없습니다. 잠깐만 기다려주세요. 그래. 중국 1 가족 님이 여러분 부산의 브린지 마우스입니다. 오샤 중국 다기에 브린지 다르슬리기입니다. 가족 오일라 마우스 에켄 뭐 다르슬리기입니다. 보시다니시 어지록 무라카브라우크 투유리시면 묵은 중기 인데 다르슬리기라는 tuzilishlari, rejimlari o'zaro o'zgaradi. Shu vaqtgacha siz bilan cho'g'ub darajadagi o'tgan darsliklar, mashqlarga nisbatan bu joydagi tartiblar o'zaroq boshqacha murakkabroq bo'ladi. O'shaning uchun e'tibor berasiz. Bu yerda har safargi o'sha cho'g'ubdagi haqsub moqbiyomiz bu yerda mana shu holatda berilgan bo'ladi. Haqsub moqbiyo. Xo'p. Demak, o'sha kajokni rasmlari berilgan bu yerda va savollar qo'yilgan. Hanguk qajobun o'ton tiksingi ismiqo, ya'ni Koreya oilasidan qanday xususiyatlari bor? Yorobun qo'yangi qajobun Hanguk va o'ton jomi tarmiqa. Ya'ni sizning, aynan sizning vataningizdagi oilalar bilan Koreys oilalarining qanday farqli bor deb savol qo'yilgan. Uchinchisi, Yorobuni kumkunun qajobun o'ton musimiqa. Musibimniqa. Ya'ni sizning aynan sizning orzu qiladigan tasavvuringizdagi oila qanday shaklda deb savol berildi. Ideal oila siz uchun qanaqa shaklda? Mana shu savollarga Xudo xohlasa mana shu joydagi darsliklarni o'rgansak, bemalol javob bera oladigan darajaga yetasizlar deb o'ylayman. Keyingi pojga o'tamiz. Yo'q, eng asosiy, eng kerakli narsa nima deb bilasizmi? Qarang, bunga e'tibor bering. Biz Jungkookdamiz. O'z-o'zidan buni ko'rib xursand bo'lsangiz arziydi. Ya'ni bizani darajamiz ko'tarilganligi. Hozir biz boshlang'ich darajadan ko'tarilganmiz va darajamiz oshgan. Endi mavzular qiziqlashadi. Vobshe-da hammasi, vobshe cheminning go'shida. Xo'p. Sizlardan ham ko'ra men ko'proq xursand bo'laman. O'tadigan narsamiz Kajok Kuangiga yetib kelibmiz. Ya'ni oila aloqadorligi, oila bog'lanish, bir-biriga aloqadorlik. To'g'ris, nima deymiz? O'sha qarindosh urug'chilikni hammasini sizda xayolingizda biz shu vaqtgacha bobo, buvilar, aka-ukalarni o'tib kelganmiz. Endi bu yerda sizlarga o'sha xayolingizdagi oila nima strukturalari, qarindoshliklar ideal holatga kelish uchun, to'liq bo'lish uchun mana shu shaklda, strukturada to'liq holatda berilgan. Xo'p. Tushunadigan narsangiz, mana shu na, ya'ni men degani mana shu odam o'zini oilasini strukturasini ko'rsatib beryapti. Mana shu misolida siz koreyslar qarindoshlarini qanaqa atashlarini bilib olishingiz mumkin. Bu yerda e'tibor beriladigan narsa tinga, ika. Ya'ni bu ota tomon, bu ona tomon. Harabujiy harmoniyani bilasiz, ya'ni bobo va buvi. I harabujiy i harmoniyani ham bilasiz, ya'ni ona tomonidan bobo buvilar. Abujiy omoni, dadasi va onasi. Dadasi tomonini ko'radigan bo'lsak, komobu va komobo. Bu o'sha ammasi va ammasining turmush o'rtog'i. Pekbu va pekmo. Katta amaki va katta amakisining ayollari. Sukbu va sukmo kichik amaki va kichik amasining turmush o'rtoqlari mana shunaqa ataladi ekan va ularni farzandlari, ya'ni amakivachcha deymiz o'zbek tilida sachon bo'ladi. Endi ona tomonni ko'radigan bo'lsak, i sukmo i samchon, ya'ni tog'a va tog'asining turmush o'rtog'i va imo xola, imo bu xolasining turmush o'rtog'i.
va bu yerda e'tibor beradigan narsangiz mana bu. Isachon bu o'sha tog'asi yoki xolasining farzandi. Tog'avachcha, xolavachcha deyiladi o'sha Isachon. Endi o'zini oila a'zolariga qaratamiz e'tiborni. Hyon akasi, Hyonsu akasining turmush o'rtog'i. Namtongsing nimasi? Ukasi, Chesu ukasining turmush o'rtog'ini mana shunaqa deydi ekan. Va Nuna opasi, opasining turmush o'rtog'i Chagyong bo'ladi. Yotongsing bu singlisi, singlisining turmush o'rtog'i Meche deb ataladi ekan. Endi pastga tushamiz, o'zini farzandlariga o'tiladi endi. Adil o'g'il farzand va Myunri o'g'il farzandli xotini, ya'ni kelin. Tal qiz farzand, qiz farzandni anaqasi turmush o'rtog'i, ya'ni kuyov Savi deyiladi. Va o'g'il farzandning farzandlari nevaralar. Sonja o'g'il bola, Sonyo qiz bola nevara. Qiz farzandidan bo'lgan nevaralari Isonja va Isonyo, ya'ni o'g'li Isonja, qiz Isonyo deb ataladi ekan. Mana shu joyga ozroq chalkashgan bo'lishingiz mumkin, o'shaning uchun videoni orqaga yana qaytarib bir marta yoki ikki marta yaxshilab ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Tushunib olganingizdan keyin unchalik qiyin emas. Eng oson yo'li o'zingizni qarindoshlaringizga moslab, o'zingizni qarindoshlaringizni nima deb ataysiz va o'shani koreys tilida qanaqa deb ataysiz? Misol uchun, tog'avachchangizni koreyslar qanaqa ataydi? O'shani bilib olingda, tog'avachchangizni o'shanaqa atashni boshlang. Ichingizda albatta. Va o'shandan o'rganishingiz anchagina oson bo'ladi. Endi bu joyga o'tadigan bo'lsak, Hyongje Chamega o'tib ketveyo. Hyongje Chame degani bu aka-uka, opa-singillar bo'ladi-yu. Misol uchun, ota-onangizni 4 ta farzandi bor. Va o'sha 4 ta farzanddan bittasi siz, o'sha 4 ta farzandni Hyongje Chame deydi, ya'ni aka-uka, birodarlar va opa-singillar. Opa-singillar, misol uchun siz tasavvur qiling, o'zingizni aka-ukalaringiz yoki opa-singillaringizni ta'riflab bermoqchisiz. Koreyslar bunday ta'riflaydi, ya'ni oilada ota-onadan tashqari bitta o'g'il va bitta qiz bo'lsa, innam inyo. Va agar bitta o'g'il ikkita qiz bo'ladigan bo'lsa, innam inyo. Ko'rdingizmi, bitta o'g'il ikkita qiz deb ataladi ekan. Va oilada ota-onadan tashqari 3 ta farzand bor va ularni darajalari qanaqa bo'ladi? Misol uchun, Chochi Matte eng kattasi, to'ng'ich farzand deyiladi o'sha. Tumchi ikkinchi, ya'ni o'rtanchasi, Makni eng oxirgi, ya'ni kenja farzand. Yatil bu yolg'iz o'g'il, Yitongtal, ya'ni yolg'iz qiz. Mana shunaqa Yongte Chame ataladi ekan koreyslarda. Yusup Robunun Hyongje Chamega o'tib ketmoqchi. Endi siz yuqoridagilardan foydalanib o'zingizni Hyongje Chame, ya'ni aka-uka, ili opa-singillaringizni ta'riflab berishingiz mumkin bemalol. Mana shu Yusup bo'ladi. Keyingi pagega o'tadigan bo'lsak biz Kadok, Kadok Kanyon Okui, ya'ni oilaga aloqada bo'lgan iboralar. Shu yerda e'tibor berishingizni so'raymiz. Biz cho'g'ib darajada yangi so'zlar o'tardikda, yangi so'zlarni tarjimalarini bilib olib, ularni gapda ishlatishni o'rganardik. Endi bu yerda bitta so'z emas, iboralar, bir nechta so'zdan iborat bo'lgan iboralar beriladi ko'proq holatlarda. O'shalarni tarjimalarini bilib, gaplarda ishlatishga o'tamiz. Endi bizani darajamiz ko'tarilgan oxirgi robot. Xo'p, rasmga qarab tushunib ketsak bo'ladi. Shikkuga manta. Oila a'zosi katta oila Shikkuga manta deb ta'riflanadi. Shikkuga chokda oila a'zosi kam bo'lgan. Ya'ni ikkita, ya'ni ota-ona va bitta farzand yoki ikkita farzand. O'shanaqa holatlar Shikkuga chokda deb ta'riflanadi. Ponimko katchi salda yoki ponimol mushigo salda. Ota-ona bilan birga yashash, yashash yoki ota-ona bilan yig'ilib yashash. Mana shunaqa ta'riflanadi. Va bu yerda Xvamokada. Xvamokadani qanaqa nima desam ekan? Ahilmi, uyg'unmi? Birdamlikda de, orasi juda yaxshi bo'lgan. Inoq oila Xvamokada yoki Kajok qo'ngiga chotda, oila aloqasi yaxshi, sayiga chotda, orasi yaxshi.
ya'ni baxtli oilani mana shunaqa ta'riflar bilan atasak bo'ladi ekan. Qajoq quvangiga nappida, sayiga nappida. Oila aloqalari yomon, orasi yomon. Bu rasmga e'tibor berishingizni so'raymiz. Bu yerda qarang. Pumonim guva torochiyo salda, ya'ni ota-onasidan ajralib yashash. Bu o'zi oila aslida tegulik ekan, lekin Seulda yashaydi ekan, ya'ni Seulda. Endi mana shuni pumonim guva torochiyo salda deb ta'riflanadi ekan. Ota-onasidan ajralib chiqib yashaydi. Yashash holati. Va bu yerda yana bor aloqador iboralar nayiga nayi chayiga chokta, ya'ni yosh farqi kichkina, nayi chayiga matta, yosh farqi katta, yosh va katta oilalar. Va bu yerda yon yon sengida, bu misol uchun farzandlar yoshi ketma-ket 1 yosh yoki 2 yosh oralig'ida bo'lsa yon yon sengida deyiladi, ya'ni ketma-ket yoshli farzandlar. Tongabida bular teng yoshli, ko'proq egizaklarda uchraydi, yoshlari teng bo'ladi. Mana shu tongabida bo'ladi. Va yonsubga o'tadigan bo'lsak, yoxiro sayongso yorobuni qajog'i tehso tehi yagi bo'lsa, ya'ni yuqoridagi iboralardan foydalanib, oilangizni haqida gapirib ko'ring dedi. O'zingiz o'tirib olasiz, yuqoridagi iboralardan foydalanib, chiroyli bir gapirib ko'rasiz oila a'zolaringiz haqida. Va bu mashqlarning hammasini biz nima qiladigan to'qrib cho'g'ro, ya'ni self study deymiz, o'sha ingliskida mustaqil o'rganayotgan o'quvchilar uchun bizani kurslarga qatnaydiganlar bilan alohida shug'ullanamiz. Bularning har birini bizaga 100% to'liq topshiradilar ular. Dars jarayonida suhbatlar qilishadi. Xo'p. Endi mumbokot robot, mumbokning ko'rinishlari, misollari, yonsublari ham endi bu darajada anchagina murakkablashadi va farqli bo'ladi cho'g'ib darajadagiga nisbatan. Birinchi grammatikamizda to'ngsoq yong'yongsa chanayo, ya'ni fe'l va sifatga qo'shiladigan chanayo grammatikasi ekan. Bu grammatikani o'zbek tiliga biron nimani ta'kidlash, mana shunaqa ku deb tarjima qilsak bo'ladi, ya'ni biron kimga biron nimani ta'kidlamoqchisiz. Bu shunaqa ku, u shunaqa ku, bu bunaqa qildi ku degan holatda chanayodan foydalaniladi. Gaplarini ko'ramiz, yanada tushunarli bo'ladi. Endi bu yerda gaplarimiz dialog shakllarida va alohida-alohida gap shakllarida ham beriladi. Birinchi gapimiz yongorul otoki kroki charyo, ya'ni ingliz tilini qanday qilib bunchalik yaxshi qilasiz? Ikkinchisi jega migugeso chimnyon saratchanyo. Kronika yongorul charyo, ya'ni men nimada migugda 10 yil yashaganman-ku. Shuning uchun ingliz tilini yaxshi bilaman dedi. Ya'ni 10 yil yashaganman-ku. Yashaganman-ku ta'kidlayapti, e'tibor beryapsizmi? Endi alohida-alohida gaplarni o'qib kelamiz. Mana bu. Tega Filippineso achanayo, kreso Manilaga teso char qarayo. Ya'ni men Filippindan keldim-ku, shuning uchun Manila haqida yaxshi bilaman dedi. Manila bilasiz, o'sha Filippindagi joy. Filippindan keldim-ku, ta'kidlayapti. Keyingi gapimiz Joyga pumonimul bojigo saratchanyo. Saratchanyo, kreso chibe enchik trokayat tviyo. Ya'ni biz ota-onamiz bilan birga yashaymiz-ku, shuning uchun uyga bar vaqt borishim, qaytib borishim kerak deb ta'riflab berdi. Endi qisqacha qoida aytib ketamiz, albatta har safargidek, lekin oldin aytamiz, biz aytgan qoidalar emas, o'zingiz tushungan narsani yozsangiz, anchagina yaxshi esingizda qoladi va takrorlayotganda ham tushunarli bo'ladi. Koreys tili grammatikasidagi to'ngsoq, yong'yongsa, chanayo qo'shimchasi o'zbek tiliga ku deb tarjima qilinadi. Bu grammatikadan asosan o'zimiz ifodalayotgan gapni ta'kidlashda, urg'u berishda foydalanamiz. Bu grammatikani ishlatayotgan vaqtda qo'shilayotgan so'zimiz fe'l yoki sifat ekanligini aniqlasak, bas hech qanday shakl o'zgarishlarsiz qo'shib foydalaniladi va mana shunga o'xshash qanaqadir bir yemonlar yozib qo'yasiz. Xo'p,
보기 안 끄고 다면서 연습하게 보고가 같이 대화를 완성하세요. 야니 나무다다게 갑을 버버에게 용기 얻으시면서 그래 말하는 돌리시면서 그래 대화하는 보기는 그러면서 주말에 부산으로 놀러 갈까요? 야니 나무는 부산에 아이나는 뭐라면서 아까 아기가 아파서 못 온다고 했잖아요. 기억 안 나요? 야니 뭐야 바르잔드면서 바르잔드 nima og'irganligi sababli kelolmayman deb aytdi-ku unutdingizmi degan bir gap berildi mana shu shaklda qolgan mashqlarni ham bajarishingiz kerak biza ikkinchi anaqani ko'ramiz bu ham xuddi shunaqa texnolarni to'ldirish kerak pogini ko'ramiz beyshiga ve choreo busun iri soyo beyshi nima uchun bunaqa Horgan xafa ko'rinadi. Nima ish bo'ldi? Chinan chue namza chingu ago hego chue chaneo kronika sulpigitio Yani o'tgan haftada nimasi bilan boyfriends bilan bu yerda ham o'shanaqa muammo anaqa nima edi o'sha yoqtirgan yigiti bilan ajrashishdi-ku shuning uchun xafa deb gap berildi biza ikkinchi grammatikaga o'tamiz to'ngsoq yong'oqsa kininyo ya'ni fe'l va sifatga qo'shiladigan kininyo buni endi aynan bir tarjima bilan chiqazib berish qiyin gapidan ko'rib keyin tushuntirish osonroq bo'ladi aiga domu yippige senkyonnyo ya'ni nima desak farzandingiz juda chiroyli yoqimtoy bo'lib ulg'ayibdi dedi yippiginyo yoqimtoy deysizmi marlomu androso ko'kchoniyo gapimni yaxshi eshitmaganligi uchun xavotirdaman deyapti ya'ni gapimga quloq solmaydi xavotirlanyapman dedi mana shu joydan bilsangiz bo'ladi bu qaysidir ma'noda nolish deymizmi o'shanaqa gaplarda ishlatiladi ya'ni kimdir sizga biron nimani maqtaydi yoki biron nimani ta'kidlaydi siz unga shunaqa deyapsanmi shunaqa deysizmi aslida unaqa emas aslida bu holatda deb ta'kidlaganda ishlatasiz ya'ni kimdir sizga gapirgan gapini ma'nosini siz nolgan holatda qaysidir kamtarona holatda desak ham bo'ladi shunaqa deysizmi unaqa emas degan ma'nolarda ishlatasiz tushundingiz deb o'ylayman nampioni chibanero mani duochichyo proyo duochiginyo chibe omon chammanjayo turmush o'rtog'ingiz uy ishlarida ko'p yordam beradimi hasad qilyapman dedi yordam beradi deysizmi uyga kelsa faqat uxlaydi deb ta'rif berdi mana shu joydan qanaqa holatlarda ishlatilishini tushundingiz deb o'ylayman endi kichkinagina qoida aytadigan bo'lsak koreys tilidagi to'ngsoq yong'oqsa kininyo grammatik qo'shimchasi o'zbek tiliga deyapsizmi qilyapsizmi degan ma'nolarni qisman chiqazib beradi bu grammatikadan asosan bizlarga gapirilgan gapga nolish kamtarlik qilish inkor qilish ma'nolarini ta'kidlaganda ishlatamiz bu grammatik qo'shimchadan ishlatilgan vaqtda qo'shilayotgan so'zimiz to'ngsa yoki yong'oqsa ekanligini aniqlasak bas shakl o'zgarishlarsiz qo'shib foydalaniladi va asosan bu grammatika o'zi bitta iborali qisqagina gaplarda ishlatiladi xuddi yippigninyo tuvachugninyo mana shunaqa holatlarda ishlatiladi va bitta yemun yozasiz yorobo hop agar tushunmaydigan bo'lsangiz dars vaqti albatta bularni ustida ishlayotgan vaqtda tushunmagan joylaringizni tushunib olishingiz mumkin yonsib ko'tdik namunadagi kabi texvalarni to'ldiring dedi chumol chal ponesio dam olish kuni yaxshi bo'ldimi chal pogunino tullyoso maldo chedo motesio yaxshi bo'ldi deysizmi titrogan titrab qaltirab gapimni ham bir tekislikda gapira olmadim qila olmadim degan pogi berildi damuna hop keyingisi bu ham xuddi shunaqa namunaga qarab texvalarni to'ldirishimiz kerak beshi nam to'ngsangmin kyoran esyo kyoran hagininno yoja chingudo opsyo
Beyişini nəməsi, nam tongsin, ukası turmuş kurgan mı? Turmuş kurgan deyisiz mi? Hatta ki nəmə, yaxşı kurgan qızı ham yox degen gap verildi. Mənə şu kəbi, mənə şunca oxşaş qılıb nəmələrini, pastagi yemunlarını albatta bacarıp çıxışıngız gerek buladı. Cay yorobun, onun sobi yobu kacı yoyo, tam sobu kacı, momcoşu maşıp şu.